Assalomu alaykum hammaga o'rtoqlar. Sizlar bilan yana Vayrod YouTube kanali. Bugungi videoda konkurs boshlaymiz. O'tgan safar 20-sanagacha 220 ta bo'lsa, mashinani beraveramiz dedik, lekin 220 ta bo'lish muncha oson emas ekan. Shuning uchun u konkursga stop deymiz va keyingi konkursni boshladik. Sizlar uchun osonroq deya olmayman, lekin yutib olishinglar mumkin. Baribir kimdir yutadi-yu. 3 ta o'rindan iborat konkurs. Xo'p, bundan oldin konkursda sovrinlarni aytishdan oldin konkursni shartlarini aytib o'taman. Xo'p, konkursdagi bu albatta birinchi shartimiz bu otishuv bo'ladi. Xo'p, birinchi shartimiz mana shu yerda qabristonda bo'lib o'tadi. Shartlar shunchaki 3-chi sanaganiki hamma bir-birini otadi va oxirida birinchi bo'lib ketgan 2 kishi o'yindan chiqib ketadi. Bu bir kishiga aylanishi ham mumkin. Odamlar soniga qarab bo'ladi. Ko'proq odam kelsa 2 kishi, kamroq odam kelsa esa 1 kishini chiqaraveramiz. Xo'p, birinchi shartdan o'tib olganlar. Ikkinchi shartimiz esa shaxtada bo'lib o'tadi. Shaxtada ko'rgan bo'lsanglar, xuddi mana shunaqa joy bor. Shu yerdan sakrab o'tib narigi tomonga kelib, yana aylanib kelib, yana sakrashinglar kerak bo'ladi. Sizlarga 5 daqiqa vaqt beriladi. 5 daqiqa ichida kim ko'p qilsa, o'sha shartda o'tadi. Boya aytganimdek, oxirida kim kam qilgan 2 ta yoki 1 ta odam o'yindan chiqib ketadi. Xo'p, ikkinchi shart xuddi shunday. Endi 3-shartimizga o'tamiz. 3-shartimiz biroz qiyinroq. Mana shu shaxtani binosini ko'rgan bo'lsanglar, o'sha binoga chiqish kerak bo'ladi. Mashinada albatta orqanglardagi tog'dan sakrab chiqasizlar. Tushib ketmasligi kerak. Sizlarga 5 daqiqa vaqt beriladi. 5 daqiqa ichida chiqqanlarning hammasi o'tadi. Chiqishga uspet qilmaganlar esa qolib ketadi. Xo'p, va keyingi 4-shartimiz juda ham qiyinroq va mana shu joydan boshlanadi shartimiz. Mana shu yerda hamma o'z mashinasi bilan teriladi va start berganimdan keyin bu yerda vaqt chegaralanmagan. Xo'p, inkizatorgacha borish kerak va inkizator mashinasida xuddi boyagi joyga qaytib kelishlari kerak bo'ladi. Birinchi, ikkinchi va 3-chi kelgan o'yinchilarga sovrin topshiriladi. Xo'p, endi sovringa keladigan bo'lsak, birinchi o'ringa xuddi mana shu mashinamiz, mana 2,5 millionlik tuning qilingan, strap qo'yilgan mashinamiz va ikkinchi o'ringa 500 k pul va 3-chi o'ringa mana bu VAZ 07 1 valatlik mashinamiz sovg'a qilinadi. Xo'p, konkursimiz qachon bo'ladi deb o'tsanglar, konkursimiz 20-kuni soat 22:30 da boshlanadi. 22:00 da yig'ilib boshlaysizlar. 22:30 da boshlanadi. 22:30 da yig'ilganda foydasi yo'q. O'sha boshlanib bo'lgan bo'ladi u vaqt. 22:00 da yig'ilasizlar, 22:30 da boshlaymiz. Hammaga omad o'rtoqlar.